Qadrli insonlar, hazrati insonlar, biz mustaqil diyorimiz O'zbekistonimizning janubiy sarhadlaridamiz. Qadimiy Kesh shahri, hozirgi shahri Sabz, Amir Temur va Bibi xonimning muhabbat shahri, muhabbat saroyi Oqsaroydamiz. Oq saroyda kirish darvozasi, asosiy darvoza saqlanib qolgan va ko'rib turganlaring Amir Temur. Nima uchun men bu yoqdan uzoq qolayotgan sababi, sizlarga hozir Oqsaroy tarixi haqida qisqacha gapirib beraman va mana bu saroyning janubiy tomonida Dorit tilovat va mana bu qismida Doris-Saodat komplekslari. Oq saroy qarorgohi 1380-yilda qurib boshlagan. Amir Temur tug'ilib o'sgan shahar, uning hayotidagi eng muhim shaharlardan biri va bu yerda o'sha davr nuqtai nazaridan eng sevimli xotini bo'lgan Bibi xonim sharafiga Bibi xonim masjidini ham qurdirgan. Bu yer saroyni umumiy gektari Oqsaroy 50 gektarga yaqin deyiladi ba'zi manbalarda. Oqsaroyni o'zi o'z kattaligi 200 metrga 100 metr tashkil qilgan. Faqatgina ko'rib o'tganlaring mana saroyda kirish qismi hozirgi xarobalari qolgan, darvozasi. O'sha darvoza qismini o'zi 38 metrni tashkil qilgan deyiladi ba'zi manbalarda. Dorit tilovat majmuasi, bu yer Amir Temurning ruhiy ma'naviy ustozi Shayx Samshiddin Kulol qabri joylashgan va Amir Temur oila a'zolariga tegishli maqbara majmuasi desak ham bo'ladi. Mana bu tomondagi Doris-Saodat majmuasi Amir Temurning oila a'zolarining qabrlari joylashgan. Uning o'g'li Jahongir Mirzo qabri ham o'sha yerda joylashgan. Doris-Saodatdek